Vatansiz qushlar. Aziz Eysa Elkün. Hey okyan, okyan atlagan Atlantik okyan. Mo'linib sahilingga kelsam, shavqinlaring nara saladi dahshat. Biroq cho'l o'g'lini bugun sen bu hayvon bilan qo'rqitolmaysan. G'arq qilib do'lqinlaringda iqtolmaysan. Shamollaringda uchirtolmaysan. Men mazmut xon tangridak hayot yıldızım g'ol tortgan abadiy takli makonga abad. Hey okyan, her qatim biz uchrashganda seziman o'zimni bu orolda sana mahbus asirga tushgan. Ko'z taladigan ufuqda mayaklaring ko'ringan. Ochko'z chayka qushlaring beşimda dantilab cho'giligan. Quyosh hijolatdan mo'kingan. Bulutlaring yosh to'kishga boshlagan chog'da. Kök osmon ostida ulug' dengiz bulutlarni ustida allay etib laylatadi. Sarson sigan qushlar bo'ron naqshisi aytadi. Ular fasllarga gul bo'layotgan vatansiz qushlarni eslatadi. Men turgan dengiz sahilidan, bulutlardan, shamollardan her nefsim bilen otluq salamlar yollanyotidi. Ana qarshi qirg'oqdan Napoleonning urush parxoti ko'rinyotidi. Onun uzak sharqidan suvga aşık, dengizden en uzak elden bir ovozni yurakim anglayotidi. Ulug' vatanim, kel o'g'lim deb meni chaqiryotidi. Ushbu she'r milodi 2015-yili 28 aprel kuni Angliyaning eng sharqidagi Fransiya bilan Atlantik okean İngiliz bo'g'zi ayrilib turadigan Folkestone portida yozildi. Manba Bag'dash Tori.